Yaqin insonidan, aka-ukasidan yoki farzandidan judo bo'lgan har bir inson ham shu ahvolga tushishi tayin. Bu paytda uning ko'nglidan nimalar o'tayotganini ta'riflab bo'lmaydi. 2020-yil 9-dekabr. M39 xalqaro ahamiyatga ega avtomobil yo'lining 1433-kilometrida Damas rusumli avtomashina bilan Nexia avtomashinasi to'qnashgan joy. Katta yo'lni to'ldirib sochilib yotgan avtomashina bo'laklari yo inson ehtiyoji uchun kerakli bo'lgan bir qancha buyumlarning ko'rinishidan to'qnashuv nuqtasidan 50 metrcha nariga borib qolgan Nexia'ning holatidan yo'l transport hodisasining qanchalik ayanchli tarzda sodir bo'lganligi ma'lum bo'ladi. Sodir etilgan yo'l transport hodisasini muhokama jarayoniga hozir har bitta mutasaddi tashkilotlar bilan muhokamasini qildik. Haydovchilarimiz tomonidan yo'l belgilariga, yo'l harakat qoidalariga amal qilmasdan harakatlanib kelayotganligi. Vafot etgan Damas haydovchisi asosan yo'lda qayrilish joyidan qayrilib oladigan vaqtida o'z yo'lda to'g'ridan kelayotgan avtotransport vositasini o'tkazish kerak edi, lekin transport vositasini o'tkazmagan. Shoshilib harakatlangan natijasida to'g'ridan kelayotgan transport vositasi tezlik oqibatida kelyapti. Natijada urib olyapti. Yo'l transport vositasi sodir bo'lgan joyda yoritish chiroqlari umuman yoritish imkoniyati bo'lmagan. Yoritishga harakat qilinmagan. Lekin 500 metr masofada yoritish chiroqlari o'tkazib kelingan. Buni biz taklif berdikki, hozir mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda yo'lda ikki tomoniga ham yoritish chiroqlari kamida 6 dona quyosh nuridan quvvat oluvchi yoritish chiroqlari o'rnatib, qayrilib oladigan mashinani ko'rib turib, yorug'likda ko'rib, transport vositasi oldini olgan bo'lardik. Avtomobil yo'li 2019-yil Ozarbayjon Akkord kompaniyasi tomonidan bizga foydalanishga topshirilgan. Mana yo'lda holatini ko'rib turibsizlar. Yo'lda yo'l o'qlari, ajratuvchi yo'l chiziqlari chizilgan. Birinchi to'siq guruh betonkalar o'rnatilgan zamonaviy ravishda. Yo'l belgilari qonun doirasida o'rnatilgan. Kelajakda mana shu yerlarga yana yoritish chiroqlarini o'rnatish rejalashtirildi. Nechki muddatda mana shu yerga bitta o'sha quyosh nuridan quvvatlanuvchi chiroq o'rnatib bera olasiz? Yani 3 gün içinde o'rnatib berishga imkoniyatimiz yetarli. Bunda yoritish chiroqlari bo'lganda bu bilishi mumkin edi yo'ldan kelayotgan holatda ham. Endi hozir shu narsaga kelishdik. Va yo'lning mana shu qayrilish olish zonasida hamma znaklari qo'yilgan, belgilari, yo'l belgilari qo'yilgan ko'cha chirog'ini o'rnatish. Bunga tashkilot DU bilan yo'l harakat xavfsizligi tashkiloti bilan birga ko'rib chiqib, o'shani kelishib oldik o'rnatishga. O'shandan keyin mana shu yoritish chiroqlari yonib tursa, ko'chada harakatlanib kelayotganlar ko'radi bir-birini. O'sha tumanning ichki muddatidan kelib chiqqan holda mana shu tuman hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan yo'lda bizda farzandlarimiz o'zimiz harakatlanamiz. Albatta, albatta. Mana shunda qorong'u joylarni tuman elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan o'zidan kelib chiqqan holda bitta ikkita mana shu yoritish asboblarini o'rnatish mumkinmi? Albatta, imkoniyatlarini qilamiz, imkoniyatlarini. Aynan mana shu hududga necha kun muddatda qo'yib bera olamiz? Mana shu aynan shu hududga 3 kun ichida o'rnatishni chorasini ko'rishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Mutasaddilar aytganidek, ushbu hududda harakatlanish uchun barcha sharoitlar mujassam. Yo'l belgilari, yo'l chiziqlari, bo'laklarga ajratuvchi beton to'siqlar va ravon yo'l. Bu yerda harakat ishtirokchilaridan faqatgina yo'l harakat qoidalariga amal qilish, hushyor va sergak harakatlanish talab etiladi, xolos. Voqea ishtirokchilaridan biri hozirda kasalxonada. Nexia haydovchisining holidan xabar olib, hodisa haqida so'radik. Ko'p tushunib burildi-yu, u yerdan Damas keldi-yu, men to'rimiz boshqa yo'q, urdi bo'ldim men, bosh narsani ushladim. Yon boshdan kelib urdi meni. Men pastga tushib ketdim. Qolgan esonim. Tezligingiz necha? Tezligingiz 80 yo'q edi. Chunki deganda bir qaraganimda 70 dan oshig'i 80 lar atrofi edi. Vaqt orqaga qaytarganda nima qilardim? To'rimiz bosib yon boshim mashina orqasida yurardim, nima qilardim? Mal burilsa, pirat-pirat dejina qaysi bu tomonda yurib ketsin. Lekin men bu tomondan o'tib ketardim men. Bu ahvolda turmasdim. To'xtab turishni maslahat berardi. U to'xtab turmadi, u harakatlandi, menga qarab harakatlandi. Qarama-qarshi haydamanglar deyman. Razvorat qilayotganda kutib turish kerak, shoshilmaslik kerak. Moshin
har xil keladi. Bir xil ko'radi, bir xil ko'rmaydi. Men ko'rmay qoldim. Birgina e'tiborsizlik va shoshma-shosharlik natijasi insonlarga shuncha qayg'u olib keldi. Hali 30 ni qoralamagan umr erta xazon bo'ldi. Xulosa o'zingizdan, yo'llarda doim hushyorlik hamrohingiz bo'lsin.